Assalomu alaykum. Qadrli teletomoshabinlar, siz O'zbekiston telekanalida xasta bo'lmang ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Assalomu alaykum azizlar. Xabaringiz bor? Xasta bo'lmang. Xasta bo'lmang dasturini loyihasi Sog'liqni saqlash vazirligi hamda O'zbekiston telekanali hamkorligida maxsus siz uchun tayyorlanmoqda. Va bugun biz hamkasbim, shifokor, allergolog, pulmonolog Farhodjon Muhsinov bilan sizlarga bu ko'rsatuvdagi mavzularni yoritib berish uchun tayyormiz. To'g'risini aytsam, boshlovchi sifatida ilk bor ishtirok etishim. Bundan oldin ko'rsatuvlarga mana shifokor mutaxassis sifatida taklif etilishardi. Shuning uchun Sevara opa bugun mani qo'llab-quvvatlab turasiz. Birgalikda bir xalqimizga foydasi tegadigan bir dasturni namoyish etamiz. Albatta, albatta Farhodbek. Biz shifokorlarmiz. Shifokor bo'lib turib, shu dasturda ilk bor men ham debyutimni boshlaganman va ishonamanki, siz ham asta-sekin o'rganib ketasiz. Va shuni aytib o'tmoqchimanki, bugungi mavzumizga o'tadigan bo'lsak, bugun biz aholimiz uchun ko'z kasalliklarini oldini olishga qaratilgan mavzularga to'xtalamiz. Buning uchun studiyamizga Respublika ko'z kasalliklari klinik shifoxonasi mutaxassislarini taklif etganmiz. Albatta, shifoxonaning bosh shifokori, tibbiyot fanlari bo'yicha falsafa doktori, oliy toifali shifokor oftalmolog Otabek Issoqovich Ikromov boshchiligida Respublika ko'z kasalliklari shifoxonasining yetakchi mutaxassislari bugun barcha muxlislarimizni savollariga javob berishga tayyorlar va bugungi dasturimizga xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Bu juda ham qiziq va hammamiz uchun hayajonli davr, chunki ko'rsatuvni boshida biz ko'z kasalliklarini oldini olish mavzusini belgilab oldik. Bu esa barcha muxlislarimiz, bizni doimiy kuzatib o'tirgan muxlislarimizni hammasini diqqat e'tiborini qaratib, ishonamanki, Farhodbek, hammalari qog'oz va qalamlarni olib, bizni kuzatishda davom etadilar. Va biz bugun sizlarga eng kerakli va eng foydali bo'ladigan tavsiyalarni yetakchi mutaxassislar bilan bo'lishga tayyormiz. Demak, biz bugun ko'rsatuvimizni boshladik. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra, bugungi kunda dunyo aholisining salkam 4dan 1 qismi ko'rish qobiliyatining buzilishi va ko'rlikdan aziyat chekmoqda. Afsuski, odamlar beparvolik qilib, xastalikning ilk alomatlari paydo bo'lishi bilanoq shifokorga murojaat qilmaydi va buning oqibatida ko'z patologiyasi kech bosqichlarga o'tib ketadi. Va holanki, aksariyat hollarda profilaktika hamda o'z vaqtida ko'rikdan o'tish va davolanish orqali bu turdagi kasalliklarning oldini olish va eng muhimi, ko'z nurini saqlab qolish mumkin. Buning uchun malakali shifokorlar jamoasi va jahon standartlari darajasidagi ilg'or asbob-uskunalar zarur. Bularning barchasi Respublika ko'z kasalliklari klinik shifoxonasida mujassam. 112 o'ringa mo'ljallangan mazkur shifoxona boshqa shu turdagi tibbiyot muassasalaridan oftalmologik operatsiyalar o'tkazilishi qatorida bemorlarga sifatli konservativ tibbiy yordamni ham ko'rsatishi bilan ajralib turadi. Bu yerda yurtimizda muqobili bo'lmagan yuqori texnologik diagnostika uskunalari va davolash usullarining qo'llanilishi bemorlarga aniq tashxis qo'yishda va ularni hech qanday asoratlarsiz kam invaziv yo'l bilan darddan xalos etishga yordam bermoqda. Azizlar, siz O'zbekiston telekanalida xasta bo'lmang dasturini tomosha qilyapsiz. Biz jonli efirdamiz. Albatta. Biz bilan muloqotga kirishishingiz uchun studiyamizda maxsus o'rnatilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin va hammamizga ma'lum bo'lgan Telegram chatda xasta bo'lmang chatiga barcha savollaringizni yo'llashingiz mumkin va yana takrorlab o'tamiz. Bugungi kunda Respublika ko'z kasalliklari shifoxonasining yetakchi mutaxassislar barcha savollaringizga to'g'rima-to'g'ri javob beradilar. Eslatib o'tamiz, bugun biz ko'z kasalliklarining oldini olish bo'yicha suhbatlashamiz. Albatta. Suhbatimizni ilk savolini shifoxonaning bosh shifokori Otabek Isoqovich sizga bersam, ruxsat bersangiz, respublikamizda oftalmologiya xizmatining faoliyatini qanday yo'lga qo'yilganligi haqida gapirib bersangiz va qanday yutuqlarimiz bilan biz maqtanishimiz mumkin va bugungi kunda respublika ko'z kasalliklari shifoxonasini
yutuqlari va respublikamiz olib borayotgan ishlar haqida qisqacha gapirib o'tsangiz. Avvalambor assalomu alaykum Sevara opa, Farhod aka, assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Mana so'nggi yillarda respublikamiz tibbiyoti juda ham katta o'zgarishlar ketyapti. Shu nuqtai nazardan qaraganda muhtaram prezidentimizning qarorlari, farmonlari asosida tibbiyotning boshqa sohalari rivojlanganligi qatorida tibbiyot mana oftalmologiya sohasi ham jadal rivojlanib boryapti. Umuman olganda men shifoxonamiz haqida qisqacha ma'lumot bersam, Respublika ko'z kasalliklar klinik shifoxonasi 118 o'ringa mo'ljallangan. Shundan 50 nafar tibbiyot xodimlari Respublika ko'z kasalliklar klinik shifoxonasida vrachlar kasbiy malaka oshirish markazini oftalmologiya kafedrasi hurmatli ustozimiz Xolbek Muhammadjon Komilov boshchiligidagi tibbiyot xodimlari, professorlar birgalikda hamkorlikda ish olib boramiz. Shifoxonada umuman olganda hozirgi dunyo standartlarida oftalmologiyada uchraydigan kasalliklarni diagnostikasi, ularni davolash uchun nima tibbiy jihozlar kerak bo'lsa, mana shu tibbiy jihozlar dunyo darajasidagi hammasi bilan to'liq ta'minlangan deb aytishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi. Yana bitta tomonni aytishimiz kerak. Mana hozirgi kunda respublikamizda juda ham ko'p oftalmologiya sohasini juda ham ko'p diagnostikasi, ko'pgina kasalliklar aniqlanib boryapti. Mana hozir tibbiyotni rivojlanish bilan birgalikda shifoxon umuman olganda mana kompyuter texnologiyalarini rivojlanishi, telefonlarni, har xil gadjetlarni rivojlanishi, chunki bitta tomondan olganda bu umuman olganda kompyutersiz, boshqa texnologiyasiz hayotimizni uje tasavvur qilib bo'lmay qoldi. Shu nuqtai nazardan, shu hisobidan kasalliklar ham juda ham ko'paygan. Shuning uchun biz bugungi ko'rsatuvimizga 3 ta ko'rsatuv, 3 ta kasallikni tanlab oldik. Birinchisi g'ilaylik kasalligi, ikkinchisi miyopiya kasalligi, uchinchisi ko'z jarohatlari haqida qisqacha ma'lumot berib, savollar bo'lsa tayyorlab, mana shu yerda ba'zi bir tibbiy jihozlarni ham o'zimiz bilan birga olib kelganmiz, tekshirib yordam beramiz albatta. Juda yaxshi. Juda yaxshi. Otabek aka, xorijlik mutaxassislar bilan, xorijlik markazlar bilan aloqalar qanday? Hozirgi zamonda tibbiyot jadal rivojlanib borayotgan bir paytda bizda shifokorlar o'z ustida tinimsiz mehnat qilishlari, yangiliklardan xabardor bo'lishlari kerak va shu ma'nodagi ishlar markazda qanday yo'lga qo'yilgan? Nima ishlar olib borilyapti? Albatta bu savollaringizga javob beraman. Bizda har yilda boshida 2024 yil masalan boshi bo'layotgan bo'lsa, 24 yilda boshida biz o'zimizga reja qilamiz. Rejamizda masalan 20 nafar, 15 nafar shifokorni xorijga o'qishga, yangi davolash, diagnostika usullarini o'rganib kelish va xalqimizga o'sha narsalarni yetkazish yuzasidan shartnomalarimiz bor. Bizani klinikamiz nuqtai nazaridan aytganimizda biza hozirgi paytlar, oxirgi paytlarda Amerika Qo'shma Shtatlarini oftalmologlar bilan, Rossiya oftalmologlar, Orenburg, Rossiya davlatining Orenburg viloyati, Yekaterinburg shahri va oxirgi paytlarda mana Hindiston davlati bilan tibbiy aloqalarni yo'lga qo'yganmiz. Ulardan mutaxassislar kelib, ba'zi bir holatlarda bizani taklifimizga binoan kelib, shifoxonada jonli jarrohlik usulida operatsiyalar o'tkazish va bemorlarni tibbiy ko'riklarda bizga yordam berib qatnashishadi albatta. Juda ham yaxshi. Respublika ko'z kasalliklari klinik shifoxonasini ham xorijlik hamkorliklardagi ishlaringizlar, yutuqlaringizlar juda katta ekan. Bu hozirgi kunda tibbiyotimiz rivojlanishi bilan barcha jabhalarda bizni shifokorlarimiz, hamma xalqimiz xizmatida xorij malakasini o'rganib turib, bilim ko'nikmalarini oshirib, malakali tibbiy xizmat ko'rsatishda o'z hissangizni qo'shmoqdasiz. Bunga alohida sizlarga minnatdorchilik bildiramiz va albatta muxlislarimizga aytib o'tmoqchi edimki, hozir biz bugungi mavzuyimizni qanday kasalliklarni muhokama qilishni bilib oldik va Respublika ko'z kasalliklari klinik shifoxonasining yetakchi mutaxassislari bugun barcha savollaringizga aynan g'ilaylik va miyopiya va ko'z jarohatlari bo'yicha bugungi mavzuyimizni davom ettiramiz. O'zbekiston telekanalidan uzoqlashmang. Oldinda sizlarni qiziqarli dastur kutib turibdi. Albatta.
Respublika ko'z kasalliklari klinik shifoxonasi Markaziy Osiyo davlatlari, Rossiya, Belarus kabi qator xorijiy mamlakatlar bilan samarali hamkorlik qilib kelyapti. Yaqinda esa xalqaro hamkorlik geografiyasi yanada kengaydi. Xususan shifoxonaga Amerika Qo'shma Shtatlari oftalmologiya akademiyasi haqiqiy a'zosi Julia Agabova tashrif buyurdi. Mehmondo'st va samimiy o'zbek xalqi menda juda iliq taassurot qoldirdi. Mamlakatingizda tibbiyot o'ylaganimdan ancha rivojlangan ekan. Mahalliy mutaxassislar bilan birgalikda asosan glaukomaga chalingan bemorlarda invaziv va kam invaziv operatsiyalarni o'tkazyapmiz. Bu turdagi amaliyotlar O'zbekistonda nisbatan kam, Amerikada esa ko'p bajariladi. Bunday operatsiyalarning afzalligi shundaki, ular kasallik rivojlanishining oldini oladi va bemorlar ko'p dori qabul qilishga majbur bo'lmaydi. O'zbekistonga ilk bor kelgan malakali shifokor muassasa mutaxassislari uchun zamonaviy operativ davolash usullari bo'yicha mahorat darslari o'tish bilan birgalikda o'nlab bemorlarni tibbiy ko'rikdan o'tkazdi. Shuningdek, 15 dan ortiq bemorlarda Ahmed klapani va Hydrus mikrostenti implantatsiyalari, intraokulyar linzasi o'rnatgan holda katarakta fakoemulsifikatsiya kabi qator murakkab jarrohlik amaliyotlari bajarildi. Nufuzli chet ellik mutaxassislar ishtirokida bunday qo'shma operatsiyalar va mahorat darslari mahalliy shifokorlar uchun bilim va tajriba almashish, yangi davo usullarni o'zlashtirish, o'z malakasini oshirish uchun ajoyib imkoniyat albatta. Provardida xalqaro aloqalarning mustahkamlanishi yurtimizda oftalmologiya xizmatini yanada rivojlantirish va bemorlarga ko'rsatilayotgan tibbiy yordam sifatini oshirishga xizmat qilishi shubhasiz. Azizlar, siz O'zbekiston telekanalini tomosha qilyapsiz. Efirda xasta bo'lmang dasturi. Eslatib o'taman, biz jonli efirdamiz. Shuningdek, xasta bo'lmang Telegram chatimiz va telefon raqamlarimiz bor. Qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Biz jonli efirdamiz. Endi ko'rsatuvimiz davom etar ekan, hozirgina aytib o'tdik, birinchi mavzuimiz bu ko'z kasalliklaridan g'ilaylik kasalligi ekan. Otabek Isoxovich, g'ilaylik bugungi kunda qanchalik ko'p uchraydi va qanchalik dolzarb? Shu haqida ozgina gapirsangiz. Men umuman olganda aytmoqchi bo'lgan gapimki, tibbiyot diagnostika yuqorida aytganimdek rivojlangani bilan ko'z kasalliklarining rivojlanishi ham ortib bormoqda. Mana oxirgi paytlarda o'sha bir necha bor aytilishiga qaramay qarindoshlar orasida nikohlarning paydo bo'lishi yoki onaning homiladorlik vaqtida qanaqadir infeksion yoki irsiy kasalliklar bilan kasallanishi oqibatida yoki boshqa bir necha sabablar bilan yoki vaqtida o'sha diagnostika qilinmaganligi nuqtai nazaridan g'ilaylik kasalligi judayam ko'p rivojlanmoqda hozirgi vaqtda. Demak, aholimiz orasida bu kasallikni uchrashi kundan kunga ortib bormoqda, to'g'rimi? Albatta. Demak, murojaat ko'paymoqdaki, bizni tibbiyot xodimlarimiz barcha aholiga birlamchi tibbiy sanitariyadan shifoxonagacha eng malakali tibbiy xizmatlarni ko'rsatmoqdalar, to'g'rimi? Albatta. Endi Otabek Isoqovich, bugungi dasturimizda mana shu mavzu tanlangan ekan, mutaxassislarimiz studiyada borlar, bularga yuzlansak-da bu xastalik haqida batafsil ma'lumot olsak. Marhamat, bizada bolalar oftalmologiyasi, somatika, travmatologiya bo'lim boshlig'i Sarvar Ulug'bekovich Azimov O'zbekistonda eng ko'zga ko'ringan shu g'ilaylik bilan shug'ullanadigan mutaxassisimiz hisoblanadilar. Bizaga beriladigan g'ilaylik bo'yicha batafsilroq ma'lumot beradilar. Sarvar Ulug'bekovich, sizga birinchi bo'lib savol g'ilaylik bo'yicha bermoqchiman. Bunda siz bu kasallik bo'yicha aholimiz nimani bilish kerak? Uni qanday oldini olish, o'zi qanaqa kasallik, qanday uni davolashimiz kerak, kimga murojaat qilish kerak? Shu haqida batafsilroq gapirib bersangiz. Xo'p, oftalmologiya sohasida o'ziga yarasha nufuzli o'ringa ega bo'lgan muammolardan bittasi bu g'ilaylik hisoblanadi. G'ilaylik ko'pincha yosh bolalarda uchraydigan kasallik hisoblanadi, lekin shunga qaramasdan kattalarda ham g'ilaylik kasalliklar uchrab turadi. G'ilaylik deb oftalmologiya sohasida bizning fanda ko'zning markaziy o'qdan siljiganligi, vertikal yoki gorizontal sathi bo'yicha siljiganligi biz g'ilaylik deb ataymiz. Ya'ni hozir prezentatsiyada yoki ekranda buni ko'rishimiz mumkin-a? Ha, xuddi shunday. Prezentatsiyada ezotropiya holati deb ko'rsatilganda ko'z olmasini ichiga qarab siljiganligi, ichiga qarab g'ilaylanganligi, biz uni ichkariga qaragan g'ilaylik deb ataymiz. Ekzotropiya deyilganda fan tilida bu tashqariga qarab, ya'ni bitta yoki ikkita ko'zni chakkaga qarab siljiganligi ataladi.
Гипертропия ko'zning yuqoriga qarab qilinganligi, gipertropiya esa pastga qarab qilinganligi aytiladi. Umuman olib qaraganda aholi orasida yoki bolalarimizda bunday holatlarni ko'p uchratib qolishimiz mumkin. Bolalar bundan xijolat bo'lib yashirinadi, uyaladi, ko'zini yashiradi, ko'p tengdoshlari orasida uyaladi, to'g'rimi? Bularni davolash uchun mana qarang qanday usullaringiz bor ekan yoki tashxis qo'yish usullari shular haqida gapirsangiz. Xo'p. Avvalambor g'ilaylikni erta tashxislash kerak. Erta diagnostika davolashning samarali eng muhim o'rni hisoblanadi. Shuning uchun biz yosh bolalarda respublika miqyosida tashkil etilgan skrining muolajalarini o'z respublika ko'z kasalliklari shifoxonasida amalga oshiramiz. Bunga ko'zni o'tkirligini aniqlash, ko'zni refraksion anomaliyalarini erta tashxislash kiradi. Kompleks tekshiruvlar natijasida qo'yilgan tashxisga asosan erta davolashni boshlash oqibatida g'ilaylik bilan hozirgi kunda kurashib kelmoqdamiz. Yana bir savol bilan yuzlanmoqchi edim. Mana g'ilaylikning sababi nimada? Bu ortirilganmi yoki tug'ma kasallikmi? Endi xalqda har xil gaplar yuradi, kimdir qo'rquvni hisobiga g'ilaylik bo'lgan deydi, kimdir boshqa narsa, masalan biz shaxsan bolalik paytimizda shu oilada yosh bolalar bo'lsa bolani tepasidan kelmagin, bunda g'ilaylik kuzatib qolishi mumkin degan har xil gaplar bo'lgan edi. Mana shu narsalarni eshitgan so'zlarimiz qanchalik haqiqat yoki yolg'on? Ha, g'ilaylikning sabablariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, ular turli xil bo'ladi. G'ilaylik tug'ma bo'lishi mumkin, orttirilgan g'ilaylik bo'lishi mumkin. Tug'ma g'ilayliklar sabablariga ko'pincha 7-8 oylik chaqaloqlardagina aniqlanadi. Bunaqa holatlarni ko'pincha biz jarrohlik usuli bilan davolaymiz. Lekin g'ilaylikni aytib o'tganingizdek, kuchli qo'rquv, hayajon yoki bir stress holatlaridan keyin ham kelib chiqishi holatlari kuzatilib turadi. Demak, bu rost gap. Ha, bu rost gap. Yana shuni aytib o'tmoqchi edimki, ko'p holatlarda ko'zida g'ilaylik bo'lgan insonlarni ko'z o'tkirligi pasayadi deb aytishadi. Ko'z o'tkirligiga ta'siri qanday bo'ladi? Haqiqatan biz shifokorlar bilamiz, ko'zda qandaydir o'zgarish bo'lsa, ko'z o'tkirligiga ta'siri yuqori bo'ladi. Aynan bu bolalarda yoki kattalarda ko'z o'tkirligi qanday saqlangan bo'ladimi? Turli xil g'ilaylikning sabablari bo'ladi. G'ilaylikning sabablariga ko'ra ko'rish o'tkirligi pasayganligi yoki pasaymaganligi bo'lishi mumkin. G'ilaylik degani har doim ham ko'rish o'tkirligi pasayadi degani emas. Ba'zi holatlarda ko'rish o'tkirligi 100% holatda saqlangan bo'lsa ham jarrohlik amaliyotiga olib kelinadigan g'ilaylik turlari ham uchrab turadi. Ya'ni bu g'ilaylikni hozir aytganingizdek, boya gapirgan turlaringizdan aynan ma'lum bir darajada o'zgarishiga qarab turib, ko'z o'tkirligiga ta'sir qilmasligi ham mumkin. Ha, albatta. Aha. Studiyamizdan savol bor va shu savolga yuzlansak. Ha, studiyamizdagilarda ham, ishtirokchilarda. Assalomu alaykum. Mening savolim, aha. Yangi tug'ilgan chaqaloqlarning ayrimlarida g'ilaylik bo'ladi-da, tug'ilganida. Shuni davolab tuzatsa bo'ladimi? Ha, yangi tug'ilgan chaqaloqlarda klinikamizda erta tashxislash uchun distansion avtorefraktometr apparati yo'lga qo'yilgan. Bu apparat natijasida yangi tug'ilgan chaqaloqlarda refraksiyasini, ya'ni ko'zida me'yordan ortiq plus yoki minus borligini aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Shu sababdan g'ilaylikni aynan qaysi turi borligiga qarab davolash rejasini tuzamiz. Ba'zi payt chaqaloqlarda ko'zining qovog'ining ichki qismi yassiligi hisobiga, bu holatni epikantus deb ataymiz. Epikantus hisobiga g'ilaylik bor deb noto'g'ri fikr ham paydo bo'ladi. Buni ham diagnostika paytida kasallarimizga tushuntiramiz. Ya'ni aha, ya'ni uzr, sizning savolingizga javoban shu bemorimizni, ya'ni chaqaloqimizni shifokor mutaxassis to'liq ko'rib, aniq tashxis qo'yish kerak. Shu o'rinda bir savolim bor-da, o'zim amaliyotchi shifokor bo'lganimga bolalar orasida endi ko'p ota-onalar murojaat qiladi. Shu g'ilaylik bilan operatsiya usuli o'tkazilgandan keyin yana u qaytaladi. Umuman uni operatsiya qilish kerak emas, bola shundoq ham yuraversin, achki, ya'ni ko'z oynaklar taqibdi. Bu to'g'ri amaliyotmi yo bu biz operatsiya usulidan keyingi asoratlanish deymizmi? Nimaga shunaqa holatlar kuzatilishi mumkin? Ha, g'ilaylik jarrohlik amaliyoti bilan davolangandan keyin oftalmolog shifokor o'zining kerakli tavsiyalarini
tushuntirib beradi. Ba'zi payt aholi tomonidan bemorlar tomonidan loqaytlikka yo'l qo'yilib, kerakli tavsiyalar bajarilmaydi. Bolalar injiqlik qilib, ko'zoynak taqmasligi mumkin, kerakli tavsiyalarni bajarmasligi mumkin. Shuning oqibatidan ikkilamchi kasalliklar, ba'zi paytda g'irlikning takrorlanishi ham bo'lishi mumkin. Yaxshi. Demak, hamma mutaxassis, to'g'ri, muxlislarimizga aytib o'tmoqchimizki, agar siz mutaxassis shifokorlarimizga shu kasallikni davolash bo'yicha murojaat qilgan bo'lsangiz, har doimgidek boshqa kasalliklarda ham bunda ham shifokorning tavsiyalarini to'laqonli shifokor nazorati ostida bajarishlari maqsadga muvofiq. Hattoki operatsiya usulidan so'ng ham doimiy mashq qilib, barcha tavsiyalar bajarilsagina bu kasallikdan forig' bo'lish mumkin, to'g'rimi? Rahmat, Fotakon. Ko'rib turganimizdek, bugun studiyamizga juda ham ko'p uskunalarni olib kelgansiz. Mana bizni muxlislarimiz, ishtirokchilar bu yerda tekshirishlardan, turli tekshirishlardan o'tyapti. Albatta. Shular to'g'risida bir qisqacha gapirib o'tsangiz, nima g'ilaylikni diagnostikasida ham qanday tekshiruvlar o'tkaziladi, shu to'g'risida ham qisqacha ma'lumot bersangiz. Anon sifatida boshlashingizdan oldin aytsam, har doim bizda E'zoz bek aytardilar. Aynan xasta bo'lmang ko'rsatuvida barcha ishtirokchilar jonli efirda to'g'rimi-to'g'ri o'z salomatliklarini tekshirib ko'rish imkoniyatiga ega bo'ladilar va bugun ham shunday imkoniyat bo'lib, mana muxlislarimiz o'zlarini tekshirtirib ko'rmoqdalar. Shunga endi siz shularni tushuntirib bersangiz, qanday tekshiruvlarni o'tkazmoqdasiz? Respublika ko'z kasalliklari klinik shifoxonamizda nafaqat g'ilaylik, balki barcha ko'z kasalliklarini tashxislash uchun barcha asbob-uskunalar yetarli. U tushunarliki, hamma asbob-uskunalarni bu studiyaga olib kelib bo'lmaydi, lekin asosiy dolzarblarini olib kelishga harakat qildik. Avtomatik refraksion apparat hisoblanadi. Bu ko'zdagi miopiya, gipermetropiya, ya'ni plus yoki minus borligini aniqlab beruvchi apparat. Bu apparat yordamida undan tashqari ko'zning shoh pardasidagi kasalliklarni ham aniqlash mumkin. Aniqlash mumkin. Buni biz birlamchi tibbiy sanitariya tizimida, ya'ni oilaviy poliklinikalarda, oilaviy shifokorlik punktlarida, misol uchun ko'z do'xtiri bo'lsa yoki ko'p tarmoqli markaziy poliklinikalarda ko'z shifokorlari bo'lsa, bu apparatdan foydalanish mumkinmi yoki bu maxsus faqat respublika ixtisoslashgan markazlarda yoki sizning klinik shifoxonangizdami bunday apparat? Yo'q, bu apparat barcha oilaviy poliklinikalarda va maxsus ko'z kasalliklari shifoxonasida ham mavjud. Bor. Demak, maxsus ta'minoti yo'lga qo'yilgan apparat. Rahmat. Yevropa bitta shu o'rinda qo'shimcha qilmoqchiman. Avtorefraktometr bilan shiyoy lampa muhtaram prezident qarorlari bilan chekka-chekka hududlargacha to'liq qo'yilgan. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarorlari bilan mobil avtobuslar yo'lga qo'yilgan. Har bir mobil avtobusda avtorefraktometr, shiloy lampa birlamchi diagnostika uchun to'liq o'sha bilan jihozlangan. Yana yonida turgan qo'shimcha tibbiy jihozlarimiz esa ular maxsus tibbiy jihozlar hisoblanadi. Ular bittasi ko'zda ultratovush tekshiruvi bo'lsa, ikkinchisi ko'z tubini oradan to'g'ri vrachga ko'z tubini ko'rishga mo'ljallangan tibbiy jihozimiz hisoblanadi. Juda ham dolzarb uskuna hisoblanadi. Ko'pgina surunkali kasallik bo'lgan bemorlarda, kattalarda qon bosimi yuqori, qandli diabet bo'lgan bemorlarda ko'z tubini ko'rish dolzarb bunday apparaturalarning barchasi respublikamizning barcha hududlarida bo'lishi bugungi kunda bizning yurtimizda aholiga yaratilgan eng katta qulayliklardan bittasi deb hisoblayman. Hozir e'tiboringizni qaratsak-da, siz aytmoqchimisiz, Farhodbek, mana natija. Natija mana uskunada tekshiruv o'tkazildi. Ma'lum bir qog'ozga mana yozuvlari chiqdi. Qisqacha shuni bir bizga aytib berasizmi? Izohlab bersangizmi? Qanday masalan shu bizni o'tirgan bemorimizda yoki mana tekshirilgan odamda qanday o'zgarish bor? Shu to'g'risida ma'lumot bersangiz. Qisqacha tushuntirib o'tadigan bo'lsak, bu apparatimizda bemorimizni ko'zlarining refraksiyasi, ya'ni ko'zni nur sindirish kuchini aniqlab beruvchi uskuna hisoblanadi. Bu uskuna natijasida chiqqan bizaning qog'ozimizda bularda plus bir chiqyapti, lekin yoshlariga mos. Shuning uchun bularni ko'zlaridagi holat sog'lomdi bemalol aytsa bo'ladi. Endi hozir shu o'rinda sizga Sarvarbek savol bersam-da, g'ilaylik mavzusini muhokama qilayotgandik, apparaturalar haqida tanishdik. G'ilaylik darajasini aniqlash uchun shu apparaturalardan foydalanamizmi yoki boshqa maxsus apparaturalar bor? G'ilaylik darajalarini aniqlash uchun juda ham ko'p asbob-uskunalardan foydalanamiz, lekin shuni aytib o'tish kerakki, darajasini aniqlash uchun barcha asbob-uskunalarning natijasini
mujassamlashtirib kompleks xulosaga kelinadi. Demak, bitta tekshiruv bilan kifoyalanib qolmaydi. Yo'q, ko'p tekshiruvlar o'tkazish kerak uchun. Yana bitta savolim bor, agar ruxsat bersangiz, Farhodbek. G'ilaylik kasalligini operatsiya usulibi haqida gapirdik, uni kelib chiqishi va tug'ma yoki yo'qligi haqida ma'lumot berdik. Lekin bugungi kunda buni o'z vaqtida murojaat qilmaganda qanday asoratlar kuzatilishi mumkin? Va bugun bizni kuzatib o'tayotgan tomoshabinlarimiz bilishi kerak bo'lgan eng muhim qaysi paytda, qachon shifokorga, kimga birinchi murojaat qilaylik va shu kasallikni erta aniqlab to'g'ri yo'naltirish uchun qanday harakatlarni amalga oshiraylik degan savol bilan murojaat qilayotgan bo'lishlar ham mumkin. Shuni tushuntirib bersangiz. Ha, albatta, aytib o'tganimizdek, g'ilaylikni erta tashxislash juda ham muhim hisoblanadi. Buning uchun tug'ruqxonalarda shifokorlar yangi tug'ilgan chaqaloqlarni ko'zlarini ko'zdan kechirishadi. Undan keyingisi birinchi maxsus oftalmologik tekshiruv bolani 6 oyligida o'tkaziladi. 6 oyligida, keyin undan keyin har 6 oylikda tekshirib o'tkazib turish kerak bo'ladi. Agar ko'zning o'tkirligini pasayganligi yoki bo'lmasam g'ilaylik alomatlari aniqlanadigan bo'lsa, u holda darhol maxsus oftalmologik davo rejasi tuziladi. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, agar g'ilaylikni o'z vaqtida davolamasa, uni o'z vaqtida tashxislamasa, og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Bir yoki ikkala ko'zning o'tkirligini pasayishi mumkin. Yana bir savol, mana konservativ davo. Operatsiyagacha bo'lgan. Operatsiyagacha bo'lgan davo, bemor murojaat qildi, konservativ davo qancha vaqtgacha davom etadi va samaradorligi qanday? Ha, konservativ davo deganda aynan g'ilaylik sohasida biz ko'pincha ko'z oynaklar taqish, maxsus linzalar ishlatish yoki maxsus o'zini mashqlari bor, shularni ishlatishni tushunamiz. Har bir g'ilaylik turiga qarab, har bir bemorlik ko'zidagi holatiga qarab individual davolash rejasi tuziladi. Ya'ni kim ba'zi bemorlarda 6 oy, 1 yil davomida ko'z oynak yoki mashqlar bilan davolansa, kimgadir 5-6 yillab davolanish kerak bo'ladi. Demak, mana shu davolash ikki xil yo'l bilan, konservativ jarrohlik yo'llari bilan va shu turda qisqacha agar imkoni bo'lsa, agar konservativ davolanish bemorga foyda bermasa, qachon foyda bermasligi mumkin? Qachonki g'ilaylikni ba'zi turlari bo'ladi, ular konservativ yo'l bilan davolab ko'riladi. G'ilaylik ko'proq neurologik soha bilan uzviy bog'liq bo'lganligi uchun nevropatologlar bilan uzviy bog'liqlik holatida lechenie olib boriladi. Shu lechenie kerakli samara bermasa, u holatda biz bemorlarga jarrohlik muolajasini taklif qilamiz. Bu hozir muxlislarimizni biz tushungandek muxlislarimizga ham takrorlab o'tmoqchi edim. Aziz muxlislar, bizning Respublika ko'z kasalliklari shifoxonasining yetakchi mutaxassislarini ta'kidlashicha ko'zda qandaydir o'zgarish bo'lsa, farzandingizda yo o'zingizda ko'zda qandaydir o'zgarish his qilsangiz, yo g'ilaylikka kimdir shubha qilganday bo'lsa, albatta birlamchi tibbiy sanitariyada oilaviy shifokorga yoki ko'p tarmoqli poliklinikalarda ko'z kasalligi mutaxassislariga murojaat qilishingiz so'raladi. Va albatta sizda savol bor, a? Va hozirgina muxlisimizdan kelgan savol bor. Bular savol beribdilarki, 23 yoshdaman. Ko'zimda yengil darajada g'ilaylik bor va -6 miopiya aniqlandi. Lazer korreksiya qildirmoqchiman. Nima maslahat berasiz degan savol kelgan. Ha, bizning bemorlar tomonidan ko'p uchrab turadigan savollardan bittasi. Ko'p uchraydigan savol bor. Miopiya bilan birgalikda keladigan tarqaluvchi g'ilaylik haqida savol bo'yapti. Bu holatlarda ko'pincha biz tavsiya beramiz, avvalambor bemordan so'ralinadi. Shu miopiyani ko'zoynak bilan umri davomida korreksiya qilish istagidami yoki bo'lmasam lazer korreksiya qildirmoqchiman. Agar lazer korreksiya bilan miopiyani davolab keyinchalik g'ilaylanishdan qutulmoqchi bo'lsa, unda biz jarrohlik amaliyotini taklif qilamiz. Men bir muxlislarga ozgina takrorlashingizni so'rardim. Lazer korreksiyasi hammaga mumkinmi? Lazer korreksiya qildirmoqchi bo'lsalar, hozir aytdingizki, aytishingiz bo'yicha mutaxassislar tekshirib, o'rganib, hamma qarshiliklari istisno qilingandan so'ng albatta tavsiya qilasiz va o'tkazish mumkin dedingiz. Demak, qaysi holatlarda lazer korreksiya qilish mumkin emas? Lazer korreksiyani o'ziga yarasha ko'rsatmalari bor va qarshi ko'rsatmalari bor.
ko'rsatmalari tushunarliki, miopiya, gipermetropiyani har xil darajalarda bemor ko'zoynakdan qutulmoqchi bo'lganda qilinadi. Lekin qarshi ko'rsatmalari ham bor. Shunga yarasha ko'zning ichki bosimi oshganda, glaukoma paytida qilib bo'lmaydi. Miopiya, gipermetropiyani yuqori darajalarda qilib bo'lmaydi. Ba'zi paytda -10, 15 lardan ham oshib ketadi. Shunaqa bemorlarda shoh pardasi ingichkalashganligi hisobiga lazer korreksiyasi amalga oshirilib bo'lmaydi. Bundan tashqari bemorni o'zining shaxsiy qo'rquv hissiyotlari bo'ladi. Jarrohlik amaliyotidan qo'rqadi bemorlar. Shu holatda ko'zoynak yoki linzalar bilan korreksiyalash tavsiya etiladi. Bizga savollar kelishadi. Albatta, savollar ko'p. Navbatdagi savolimiz juda qiziqarli savol bu ham. Navaram 7 yoshdalar. Tug'ma g'ilaylik bor ekan. Bu irsiy g'ilaylikmi yoki to'g'irlasa bo'ladiganmi degan bir savol keldi. Ha, g'ilaylikning aytib o'tganimdek turlari juda ham ko'p. G'ilaylikning turlariga qarab davo rejasini tuzamiz. Agar jarrohlik amaliyoti yoki biron-bir konservativ davo natijasida tuzaladigan g'ilaylik bo'lsa, biz uni yoshiga qaramasdan 3 yoshmi, 7 yoshmi, 27 yoshmi bemorimizni istagiga qarab, shu xastalikdan qutulish istagiga qarab yordam beramiz. Lekin ba'zi g'ilaylik turlari bo'ladi. Sindromal paralitik g'ilaylikning ba'zi turlari bo'ladi. Ular jarrohlik va konservativ davoga muhtoj bo'lmay qoladi. Albatta, bilasizmi, hozir shunchalik mavzu dolzarb ekanki, hurmatli muxlislarimizdan juda ham ko'p savollar kelmoqda. Yana alohida e'tirof etmoqchiman, har safar Telegram chatida juda ham ko'p savollar kelgani bizni quvontiradi. Ya'ni bugungi kunda aholimiz orasida, muxlislarimiz orasida u salomatligiga mas'uliyati oshgan. Va sizga bilasizmi, yana bir savolni bermoqchi edim, adashmasam shu o'tirganlar orasida boya so'rashgandi. Odatda bolalarni ko'cha-ko'yda kuzatib qolamiz, maktab yoshidagi bolalar orasida bir ko'zini yopib qo'yib yurishadi. Bu qanday davolash usuli va bu qanday usul hisoblanadi? Bu o'zi yordam beradigan usulmi? Biz kuzatib buni ko'chada bolalarni ham shundoq qilib olib yurishibdi deb ba'zi bir onalar xavotirga ham tushib qoladi. Shu usul haqida gapirsangiz. Ha, g'ilaylik hali aytganimizdek ba'zi turlari bo'ladi. Unda bir ko'zning ko'rish o'tkirligi pasayib qoladi. Ko'zning ko'rish o'tkirligi pasayganligi natijasida shu ko'zni g'ilaylik ichkariga yoki tashqariga qaragan g'ilaylik kuzatilishi mumkin. Shu ko'zning ko'rish o'tkirligini ko'tarish maqsadida, shu ko'zga nagruzkani kuchaytirish maqsadida sog'lom ko'z maxsus okludirlar bilan, ekranni ko'rishingiz mumkin, maxsus okludirlar bilan yopiladi va dozalangan tartibda bemorga belgilab beramiz. Mana bu yerda ko'rinib turibdi ekranda, bemalol ko'rishimiz mumkin, to'g'rimi? Ha, bu ko'zoynak va uni ustiga taqilgan okludir hisoblanadi. Mana shu okludir yordamida ko'zoynak ustiga taqib yoki bo'lmasam ko'zoynakning tagidan yopishtirib, dozalangan tartibda bemorlarimizga tavsiya beramiz. Va yana bir savol bilan murojaat qilishdi. Savollar ko'p. Albatta, buni e'tirof etishimiz kerak. Juda ham savol shaxsan o'zimni ham juda bir o'ylantirayotgan masala edi. Mana hozirgi kunda gadjetlardan juda ko'p foydalaniladi-ku. Mana shu gadjetlardan foydalanish, ayni kichkina yoshdan bola tinch o'tirsin deb qo'liga berib qo'yiladi. Shu g'ilaylikka olib kelishi mumkinmi yo yo'qmi? Men shu yerda qo'shimcha qilmoqchiman, pediatr sifatida o'sha institut davrida o'qiganimizda ham 7 yoshgacha ko'z o'tkirligi mustahkamlanishi kerak. 7 yoshgacha bo'lgan bolalarni hattoki oyna jahon televizordan ham uzoqroq masofada o'tirish kerak, bizni ota-onamiz o'tkazardi, to'g'rimi? Xuddi shunday. Hozirgi kunda esa qanday kichkina 1 yoshga to'lmagan bolalarni ham qo'lda gadjetlar. Farhodbek to'g'ri masalani ko'tarib o'tdi. Shu haqida gapirsangiz. Albatta, hozirgi zamonaviy gadjetlarni ekranlaridagi yozuvlar yoki bo'lmasam u yerdagi elementlar yosh bolalarning ko'rish o'tkirligini bir me'yorda o'sishi, rivojlanishi uchun kerakli bo'lgan normadan mayda bo'lishi mumkin. Gadjetlarning yozuvlar haddan tashqari mayda yoki elementlar mayda bo'lganligi sababli bolalarning ko'zi toliqib, zo'riqib shu gadjetlarni ko'radi. Bola bundan shikoyat qilmasligi mumkin, lekin fiziologik protsess bu holatda jabr ko'radi va keyinchalik albatta g'ilaylanishga olib kelishi ham mumkin. Albatta, albatta, nafaqat g'ilaylik, ya'ni ko'z o'tkirligini pasayishi va boshqa muammolarni ham keltirishi mumkin. Shunday dozarb muammo ekan, to'g'rimi? Dozarb muammo va bizni juda bir qiziqtirgan savol, shu g'ilaylikni oldini olishimiz mumkinmi?
qanday qilsak shu narsa bizni farzandlarimizda yoki bir yaqinlarimizda vujudga kelmaydi? Nima qilsak oldin olgan bo'lamiz? Shu mavzu bo'yicha ota-onalarimizga tavsiyalar bering. Ha, g'ilaylikning oldini olish uchun avvalambor ota-onalar o'zini genetik tarixini chuqur bilish kerak. Uning uchun avlodda g'ilaylik bilan kasallangan bemorlar bo'lsa, ko'proq diqqatini erta tashxislashga qaratish kerak. Bemorlarni yoshligidan, kichkina chaqaloqlik paytidan oftalmolog kuzatuviga olib chiqish kerak. Va hali aytib o'tganimizdek, maxsus gadjetlardan, mayda yozuvli elementlardan ko'zni to'liqib, haddan tashqari zo'riqib ishlashini oldini olishimiz kerak bo'ladi. Katta rahmat, juda ham qiziqarli ma'lumot bo'ldi hammamiz uchun. Mana shu bizda bu yog'iga kichkina bir qisqa tanaffusimiz bor va mana shu tanaffus davomida sizga ko'rish o'tkirligini tiklash yordam beruvchi video trenajyor namoyish etiladi. Albatta. Marhamat. Marhamat, tomosha qiling. Efirda xasta bo'lmang ko'rsatuvi. Biz jonli efirdamiz va studiyamizda jarayonlar davom etmoqda. Biz esa mavzuyimizni, muhokamasini davom etamiz. Hozir yana bir savolga yuzlansak, muxlislarimizdan juda ham bu dozarb muammo bo'lgani uchun hozirgi kunda juda ko'pchilik qiziqish bilan savollar yuborishyapti va navbatdagi savol bu bizga kelgan qizim 5 oylik tug'ilganidan beri bitta ko'zidan yosh oqib turadi. Tekshirtirsam, ko'z pardasi yopilib qolgan ekan. Shuni ochish kerak ekan. Nega bu operatsiyani qildirish kerak degan savolni berdi. Necha yoshda? Necha yoshda? Shunaqaki, ona farzandni dunyoga keltirgan vaqti o'sha paytda chaqaloq yig'laydi. Hammamiz shu narsaga e'tibor berganmiz, lekin ba'zi bir sabablarga ko'ra yig'lamasalar yoki boshqa bir nuqtai nazardan qaraganda ko'z yosh kanali bitib qolgan hisoblanadi. Bunday holatlarda maxsus poliklinikalarga emas, ixtisoslashtirilgan markazlarga yoki respublika oftalmologiya shifoxonasiga bemorlar murojaat qilinsa, o'sha yerda maxsus tekshiruvlardan o'tkaziladi, bemor analizlar topshirtiriladi va zondlash yo'li bilan o'sha ko'z yosh kanalini ochish muolajasi o'tkaziladi. Bundan hech qanaqa asorat qolmaydi. Bemorni muolajadan keyin ko'zdagi yoshlanishlar hammasi to'xtab, bemalol oddiy hayot tarzini davom ettiradi. Og'ir muolaja hisoblanmaydi. Og'ir muolaja. Ortiqcha qo'rquvsiz bemalol murojaat qilishsa, mana o'sha yengillik bilan yordam ko'rsatiladi va bu holat bartaraf etiladi. O'z vaqtida. Yana aytishim mumkin, bizda bir kunda bunaqa tekshiruvlardan 10 ta, 5 tagacha bir kunda o'tkaziladi. Ambulator ravishda bemor shifoxonaga yotqizilmaydi. Faqat maxsus analizlar bilan zondlash yo'li orqali muolajasi bilan o'tkazilib to'g'rilanadi. Rahmat kattakon, mana. O'zimda bo'layotgan holat. Assalomu alaykum, avvalo. Assalomu alaykum. Juda yaxshi mavzu ko'tarilsa, ko'z kasalligi haqida. Men shu uxlab turganimda ba'zi hollarda ko'zga qum tiqilib qolgandek bir holat bo'lib qilmalar paydo bo'ladi, g'ashimi keltiradi, lekin og'riq yo'q. Yana quruqshab, tovush chiqarib chiqib, yopilib ochganda. Shu qanday kasallik? Yo bu asabdanmi, yo bu ko'z kasalligimi bu?
Va yana savolim kun bo'yida keyin yozilib ham ketadi. Ba'zi-ba'zidan paydo bo'lib qoladi. Shu haqda bir ma'lumot bersangiz. Savolingiz uchun rahmat. Men bitta savol bilan sizga murojaat qilmoqchi edim. Yoshingiz necha yoshdasiz? Hozirgi kunda 39 yoshdaman. Kasbingiz nima faoliyat bilan shug'ullanasiz? Kasbim ustaman. Usta, nima usta? Imorat ustasi. Tushunarli. Birinchi o'rinda biz bemorni yoshini, ish faoliyatini so'raymiz, chunki imorat bilan shug'ullanadiganlar, chunki hammamizga ma'lum, quyoshda ochiq joyda, chang havoda ishlanadi. Ba'zi bir holatlarda o'sha ko'zdan tushadigan chang yoki jismlar atrofida shunaqa bo'lishi mumkin, yoki doimiy issiqda, yoki quruq, yoki doimiy yorug'likda ishlatayotgan faoliyat yuritayotgan xodimlarimizda ko'zda quruq sindromi rivojlanib ketyapti. Men sizni biron kun vaqtingizga qarab bizning klinikamizga taklif qilaman. Shaxsan menga uchrashishingiz mumkin. Siz uchun maxsus tekshiruvlarni, o'sha ko'z yoshda qancha ajralyapti, o'shani maxsus aniqlaydigan indikatorlar yordamida aniqlab, sizni savolingizga to'liqroq ma'lumot beraman. Albatta, katta rahmat. Rahmat. Ma'lum qaraganimizda juda ham savollar ko'p. Muxlislardan kelib tushayotgan savollarni hech keti tugayotgani yo'q, lekin biz rejalashtirib olgan mavzuyimiz bor. Shuni ham unutmasligimiz kerak, chunki bugun bizni tomosha qilayotgan muxlislarimiz o'sha mavzu bo'yicha ko'proq ma'lumotga ega bo'lishlari kerak. To'g'ri orada bu savollarni ham berib, sizlarni to'ldirib boramiz degan umiddamiz. Hozir mana mavzuyimizga agar o'tadigan bo'lsak, bugun mana butun dunyoda eng ko'p tarqalgan ko'z kasalliklaridan biri bu miopiya bo'lishi kerak. Bu kasallik aholimiz orasida ham uchrab turadi. Mana bir paytlar o'zimda ham shu holat bo'lgan. Shunday ichi mumkin. Endi shu to'g'risida bizga bir xastalik haqida gapirib ma'lumot bersangiz, qanday, nima, qanday tashxislanadi, davolash choralari, oldini olish choralari, shular to'g'risida qisqacha ma'lumot bersangiz agar, juda dolzarb savol, juda men o'ylayman, shu juda ko'p savollarimizga javob topa olamiz. Albatta, bu yerda alohida sizni tanishtirib o'tishga ruxsat bering. Bu savollarimizga shifokor oftalmolog Manzura Asrorovna Rizayeva javob beradilar. Siz shu haqda ma'lumotlarni to'liqroq aytib bersangiz. Gapingiz to'g'ri, haqiqatan ham miopiya kasalligi juda ham hozirgi oxirgi shu vaqtlar davomida juda ham ko'p uchraydigan kasalliklardan biri hisoblanadi. Miopiya o'zi uzoqni xira ko'rish, uzoqni yaxshi ko'ra olmaslik degan ma'noni anglatib, bunday bemorlar yaqinda bo'lgan obyektlarni, narsalarni yaxshi ko'rib, uzoqdagi bo'lgan narsalarni xira ko'rishadi. Bu kasallik miopiya kasalligi tug'ma va orttirilgan bo'ladi. Tug'ma miopiya nasl suradi, irsiy kasallik bo'lib, ota-onadan ota yoki onada qay birida bu kasallik agar mavjud bo'lgan bo'lsa, 50% holatlarda bolalarga ham bu kasallik o'tishi tasdiqlangan. Ya'ni agar ota-onani ikkita farzandi bo'lsa, onada ham otada ham bo'lsa, bir farzandida albatta bo'ladi. Ko'p holatlarda. Demak, ota-onadan o'tishi, ya'ni irsiy sifatda o'tishi bu yuqori. Tasdiqlangan, haqiqatan ham praktikamizda ham bu holatlar juda ham tez-tez uchrab turadi. Adabiyotlarda ham bu sharhlar ko'p shu haqida. Orttirilgan miopiya bu ko'zga bo'lgan muttasil ravishda ko'zga tushgan nagruzka tufayli kelib chiqadigan kasallik bo'lib, bunday bemorlar ko'ziga bo'lgan mana bu rasmimizda bolachalarni ko'rayotgan bo'lsanglar, ko'zini qisib uzoqda bo'lgan obyektlarni ko'rishga qiynalyapti. Yoki bo'lmasam, ko'zini qisish natijasida ko'rishga harakat qiladi bunday bemorlar. Ya'ni siz aytib o'tishingiz bo'yicha biz muxlislarimizga aytishimiz kerak, agar farzandlaringiz shu rasmlardagidek dars qilayotganda yoki kompyuter oldida o'tirganda yoki gadjetlarga tomosha qilganda shunday ko'rinishda, ya'ni ko'zlarini siqib olsalar, bu ota-onani bir shubhasi paydo qilish kerak. Miopiyani ilk belgilari deb taxmin qilishimiz mumkinmi? Men umuman olganda mana ota-onalarga aytib o'tsak, mana shu holatlar, yana qanday holatlar borki, mana shu bolada taxminan miopiya rivojlanayotganiga shubha qilishimiz mumkin, mutaxassisga borishimiz kerak bu bolani. Ilk belgilarni aytib bera olasizmi? Ilk belgilardan biri albatta maktabgacha bo'lgan, maktabgacha qadar yoshda bo'lgan bolalarda, ayniqsa chaqaloqlarda o'yinchoqlarni yuziga yaqinlashtirib ko'rishga harakat qilishi, 3, 4, 5, 6 yoshdagi bolalarda esa televizorning tagiga yaqinlashib
yaqinroq borib ko'rishga harakat qilishi, uzoqdagi obyektlarni ko'zini qisib ko'rishga harakat qilishi bu ko'rishda nuqsoni borligidan dalolat beradi. Bunday bolalarni albatta shu oftalmolog ko'rigiga ko'rsatishimiz shart. Maktab yoshidagi bolalarni ko'pincha o'qituvchilar payqab qolishadi ko'zini xira ko'rishini. Ya'ni doskadagi yozuvlarni ko'rishga qiynalishi, daftar hamda kitoblarini yozuv yozish va o'qish davrida engashib o'qishga harakat qilishlari bu ham ko'rishini o'tkirligini pastligidan dalolat beradi va zudlik bilan oftalmolog ko'rigidan o'tishlari shart bunday bemorlar. Bilasizmi, hozir bizda ham savol bor, ham bir miopiya bilan davolanib tuzalgan bolani ham mana tekshiruvdan o'tkazyapsizlar. Bu bolaga o'tishdan oldin savolni bersam-da, keyin bu bola haqida ham ma'lumot bersangiz va qanday natijalarga olinayotgani haqida gapirib bersangiz. Savoli, demak, hozirga kelib tushgan savol 35 yoshda ekanlar, miopiya aniqlanibdi. Hozir -8. Davolash kerakmi yoki ko'zoynak taqib yuraveraymi deb savol bermoqdalar. Albatta, yoshlar 35 yoshda ekan, minuslari nechiligini o'zlari ham aniq bilar ekanlar. Bu holatda ham ochki taqish kerak, ham har 6 oyda bir davo muolajalarini olib turishlari shart. Yana Sevara opa, shu o'rinda qo'shimcha qilib o'tmoqchiman. -8 bo'layotgan bo'lsa, bunda maxsus oftalmologiya shifoxonalariga murojaat qilishlari, chunki maxsus tekshiruvlardan o'tkazish tavsiya qilinadi, chunki ba'zi bir holatlarda ko'zning minusini baland bo'lishi yoki og'ir yuk ko'tarishi natijasida ko'zda to'r pardasida o'zgarishlar bo'lishi yoki bu to'r pardani ko'chishiga yoki boshqa og'ir xastaliklarga, ko'rlik bilan tugaydigan boshqa kasalliklarga olib kelmasligi uchun doimiy ravishda oftalmolog nazoratida tekshiruvdan o'tib turishlarini biz tavsiya qilamiz. Ruxsat bersangiz, shu savol bilan murojaat qilgan muxlisimizga albatta ko'rsatuvdan so'ng siz viloyat darajasidagi yoki respublika darajasidagi yoki tuman darajasidagi ko'z shifokoriga murojaat qiling va iloji bo'lsa yo'llanma olib respublika ixtisoslashtirilgan ko'z mikroxirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markaziga yoki respublika ko'z kasalliklari klinik shifoxonasiga mutaxassislarni chuqur tibbiy tekshiruvdan o'tishingiz tavsiya qilinadi. Endi hozir bolakay haqida gapirsak, chunki hozirgina aytib o'tdim, bizni studiyamizga da miopiyadan davolanib chiqqan bolakayni tekshiruvdan o'tkazmoqmiz. Kelinglar, yaqinroq ko'ringlar shu bolakay haqida, to'g'rimi? Demak, shu bolakayda qanday tekshiruv o'tkazmoqdamiz? Nimalar bo'lgan o'zi? Yaqinroq kelingda bir qatorga turishing. Assalomu alaykum, siz gapirib bersangiz. Yigitimizda minusovoy refraksiya aniqlandi, ya'ni bu degani bunda miopiya yengil darajasida kasalligi. Hozir bularga avtorefraktometriya, shiroviy lampada ko'rdik va ultratovush tekshiruvini qilyapmiz. Bularga hozir maxsus dorilarimiz bor. O'z qorachuqni, ya'ni spazmlarni bo'shashtiradigan dorilarimiz. O'shalarni yozib beramiz vitaminlar bilan birga. Keyin bir oydan keyin yana qayta tekshiruvga kelishlarini so'rab, qayta chuqurroq tekshiruvlarni amalga oshiramiz. Ili ochki yoki davolashishni davom ettiramiz. Bilasizmi, shu yerda mana hozir ikkita tibbiy apparaturani tekshiruvdan o'tkazdik deb aytdingiz. Shu tibbiy apparaturada biz bolada qanday jarayon kechayotganini baholadik. Ya'ni nima kuzatilishini aniqladik. Bu apparaturalar bizga nima beradi? Ko'p holatlarda nima uchun bunday savol beraman? Ko'pchilik bemorlarimiz ko'z doktoriga borishdan qo'rqaman, ko'zimga bir narsa purib kiydi, apparaturalari juda katta, qo'rqaman degan fikrlarni gapirishadi. Shunday holatlarda bu apparaturalar qanchalik beziyonligi va bolada mana aniqlaganini qisqa gapirib bersangiz. Birinchi bo'lib avtorefraktometriya birinchi apparatimiz. Bu apparatimizda mustaqil ravishda avtomatik minuslik refraktsiyasini aniqlab beradi bizga. Bu уже bizda minuslik, ya'ni miopiyani qaysi darajasi borligini bilib olish imkoniyati beradi. Ko'z o'tkirligi pasayganini bildiradi. Ikkinchi asbobimizda bu ko'zni shoh pardasi, konyuktivasi, oldingi qismidagi shamollash yoki o'zgarishlarni qayd etuvchi asbob. Bu asbobimiz zamonaviy asbobimiz, ya'ni A va B skan deyiladi. Ko'zni oldingi va orqa o'lchamlarini ko'zi ichidagi to'r parda va shishasimon kasalliklar deb bo'ladigan o'zgarishlarni ko'rsatib beradigan asbob. Bu asbob orqali biz
miyopiya, ya'ni xususan miyopiyani har xil darajalarida miyopiyada bo'ladigan o'zgarishlar, shishasimon tanadagi, to'rpardagi o'zgarishlarni ko'rsatib beradi. Bu diagnostikani to'liq tekshiruv qilishimizga yordam beradigan narsa. Rahmat. Mana shu yana bir savol. Masalan, ko'z mashqlari to'g'risida juda ham ko'p gapiriladi, internetda har qayerda bor. Qanchalik bu o'rinli, qanday amalga oshirish kerak va qanchalik samarali hisoblanadi? Ko'z mashqlari juda ham foydali narsa hisoblanadi. Biz hamma bemorlarimizga tavsiya qilamiz, ayniqsa miyopiya bilan kelgan bemorlarimizga. Ular har xil turlari juda ko'p. Hamma chet ellik olimlar, o'zimizda olimlar o'zini pozitsiyasi bo'yicha har xil variantlarni ishlab chiqishgan. Xususan ko'zni aylanma shaklida, soat strelkasi bo'yicha aylantirish yoki soatga qarama-qarshi aylantirish, tepaga, pastga, tashqi, ichki burchakka yoki keskisimon ravishda ko'zni harakatlantirish yoki 10-15 sekundga ko'zni jig'ib, ya'ni qattiq yumib ochish mashqlari bajariladi yoki oddiy ruchkani yoki qalamni uchini 20-30 santimetrga ko'zga yaqinlashtirish, uzoqlashtirish mashqlari miyopiya kasalliklarida, xususan gipermetropiya, boshqa kasalliklarda ham foyda beradi bolalarga. Ayniqsa bolalarga foydali. Men hozir shunda bir qo'shimcha qilsam-da, hozir siz shu mashqlarni gapirib beryapsiz, ijtimoiy tarmoqlarda qisqa-qisqa roliklar mavjud-da, shu mashqlarni ko'rsatgan. Demak, hozir siz bolalarga juda foydali demoqdasiz, lekin yoshlarimizda, yoshi kattalarda ham, keksalik davrida ham baribir ko'z xiraligi bor. Bu mashqlar ularga ham shunchalik foydali bo'ladimi yoki faqat bolalarga berishimiz kerak? Bolalarga deganimda, miyopiya bu agar ortirilgan bo'lsa, bola paytdan o'zi rivojlanish boshlaydi. Asosan shu bola paytdan. O'shaning uchun shu bolalarimizda miyopiyani rivojlanishini yoki qaysidir yengil darajadan og'ir darajaga o'tib ketishini oldini olish maqsadida qilinish tavsiya qilinadi. Hammamiz endi bolajon xalqmiz, o'shaning uchun bolalarimizni har xil anaqalardan asrashga harakat qilamiz. Albatta. Kattalarga ham xususan bu narsa foydali juda ham. Ayniqsa kompyuterda ishlaydigan hozir gadjetlarimiz, ayniqsa ishlarimiz faqat shunda bo'lib qoldi. O'shaning uchun shu narsada ishlaydigan odamlar uchun ayniqsa ular ham foydali albatta. Albatta. Ko'z o'tkirligini og'irlashi yoki ko'rsatkich ko'tarmasligi uchun kattalar ham foydalansa juda ham maqsadga muvofiqdir. Rahmat sizga kattakon. Yana bir savolga yuzlanmoqchi edim. Muxlislarimizdan kelgan savol bu. Mani o'zim ham shaxsan qiziqtirib qo'ygan savol. Mana aytibdilarki, 3-kurs qizimni ko'zi yaxshi ko'rmaydi. Ko'zoynak taqar ekanda turmushga chiqib farzand ko'rsa farzandlariga o'tadimi degan. Endi mana hozir etildi, nasliy moyillik bor 50% uchun o'tadi deildi, boshqa deildi. Endi mana shu narsa bor. Farzandga nasldan o'tmaslik uchun nima qilish kerak? Kelajakda. Mana ota-onada bor, moyillik bor farzandda. Nima qilsak-ki shu bolamizda miyopiyani xavfini kamaytirgan bo'lamiz. Endi shunaqa narsa aytilar, miyopiyada nasliy moyillik bor i nasliylik bor-da. Nasliylik uje bolada onasida bo'lsa, bolasiga o'tdi, bolasi tug'ildi uje. Ya'ni yengil daraja tug'ildimi, o'rta darajasi bilan tug'ildimi, u narsani og'irligini ko'payib ketmasligi uchun harakat choralari qilinadi. Agar nasliy moyillik bo'lsa, bola hali tug'ilmadi, lekin onasida bor yoki otasida bor. Unda o'sha minuslilikni paydo bo'lishini keltirib chiqaradigan zararli odatlarni yo'qotishimiz kerak. Ya'ni o'tirishi bolani ayniqsa maktab paytida, bola bog'chaga borgan paytimizda shu o'tirishini to'g'rilashimiz kerak. Uzoq vaqt yaqin masofada ko'rish yoki u narsa dars qilishlarini to'g'rilashimiz kerak. Ko'p o'tirish bir holatda o'tirish mumkin emas. Ozgina pauza bilan qilishimiz kerak edi. O'shanda minuslik paydo bo'lmaydi. Rahmat kattakon. Agar ruxsat bersangiz, men shu o'rinda bir narsani qo'shib o'tmoqchiman. Hozirgi paytda shunaqa bo'lganki, mana perinatal markazlarda umuman roddomlarning hammasi to'liq o'sha chaqaloqlarning refraksiyasini aniqlaydigan apparatlar, tibbiy jihozlar bilan to'liq ta'minlangan. Farzand dunyoga keladi, birinchi o'rinda o'shani yana to'liq ko'radi. boshqa mutaxassislar bilan birgalikda albatta oftalmolog ko'radi. Oftalmolog refraksiyasini aniqlaydi yoki onasida bo'lsa yoki otasida bo'lsa yoki bolaning o'ziga
qanaqadir risk bo'layotgan bo'lsa, o'sha bolani chaqaloqligida ham o'zi davolash yo'liga qo'yilmoqda. Rahmat. Hurmatli muxlislar, savolingizga to'laqonli javob berishdi. Ya'ni barcha shifokorlarimiz aytgan tavsiyalarni bajarsangiz, juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Hozir esa biz davom etsak va bir savolim bor edi. Biz bilamizki, maktabda va dars qilayotganda partada yo kompyuter qarshisida o'tirganda bolalarimizda ma'lum bir holat tavsiya qilinadi, to'g'rimi? Bu holatga qanchalik rioya qilish kerak? Agar rioya qilinmasa, bolalarimizda xastaliklar kelib chiqadi. Endi bilishimcha, men o'zim pediatr sifatida bolalarimizni, misol uchun, parta oldida o'tirganda umurtqa poyg'onasi qiyshayishi bor deymiz, yoki asankasi buziladi deymiz, yoki mushaklari bo'shashadi deymiz. Lekin shu miyopiya kasalligini kelib chiqishi yoki ko'z kasalligini kelib chiqishida ham bolalarni shu kompyuter oldida yoki partalarda o'tirishni ham muhim o'rni bor menimcha, to'g'rimi? Shu haqida siz Mufazzal Muzaffarovna, siz shu haqida gapirib bersangiz. Ha, bo'lamiz, bu yoqqa o'tib olibdilar, biz borgungacha yuring. Shoshilib, shoshilib bu yoqqa tomonga o'tirib olibdilar. Aha. Mushaklarni to'g'ri rivojlanishi va shu asosida ko'zni ichidagi mushaklar ham bunga istisno emas bundan. Miopiyani rivojlanishida o'zi asosan ko'zni uzoqni va yaqinni ko'rishga javob beradigan mushakni charchashi yoki shuni kasalliklaridan aniq bo'ladi. Kelib chiqadi. Bolani to'g'ri o'tirishi bu juda ham katta ahamiyatga ega, nafaqat bola, balki butun katta insonlarni ham ish o'rnini to'g'ri tashkil qilish, ish o'rnini to'g'ri yoritilishi bu birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda kompyuterdagi masofa. Mana hozir to'rt bolamizni ko'rishimiz mumkin. Ozgina noto'g'ri o'tiribdilar. To'g'ri belini to'g'ri qo'ygan holda kompyuter monitori 30% gradusda bo'lishi shart. Bolani bu hozir stolimiz pastroq, lekin bolani ko'zini yuzini to'g'risi joylashgan bo'lish kerak monitor va bola ozgina boshini pastroq egilgan bo'lishi kerak. Shunda eng asosiy ko'rsatkich bu bola bilan stolni o'rtasida o'zini kaftichalik masofa bo'lishi kerak. Shu to'g'ri o'tirilgan hisoblanadi. Bundan tashqari bolani beli stolni suyangichiga tegib turishi shart. Bu narsaga onalar va o'qituvchilar e'tibor berishini xohlardik. Beli bilan oyog'ining o'rtasidagi gradus bu 90 gradus va oyog'i bilan tizza bo'g'imida ham oyoqlaridagi bukilish bu 90 gradusni tashkil qilishi shart. Shunda to'g'ri rivojlanishiga va ko'ziga hech qanaqa kasalliklar, ko'zda hech qanaqa kasalliklar kelib chiqmasligiga yordam beradi. Assalomu alaykum. Sizning ismingiz nima? Mustafa. Qarang, qanchalik aytib tursalar hammasini diqqat bilan, qunt bilan bajarmoqdasiz. Demak, siz bu shifokorlar bilan ko'p shug'ullangansiz, to'g'rimi? Qanchalik yordam bermoqda va sizda hozir kayfiyatingiz tushib ketayotganga o'xshaydi. Qo'rqyapsizmi? Bu bolamiz bizga murojaat qilganida ko'zida hozir -2 aniqlanganida ko'zoynak taqdili 6 oy davomida ko'zoynak taqdili va hozir biz tekshiruv qilganimizda minuslari -1.5 tushgani aniqlandi. Demak, nazoratingizda bolada dinamikada yaxshilanish bor, to'g'rimi? Muntazam ko'zoynaklar taqish tavsiya etiladi. Kitob o'qishni yaxshi ko'rasizmi, Mustafa, yo kompyuterda o'ynashimi? Kuniga necha soat kitob o'qiyapsiz? Shifokorlar necha soat mumkin deyishdi? O'qishga-da 3 soatdan kam, lekin siz ko'proq o'qishni xohlardingiz. Yaxshi, mana qunt bilan shifokorlarning tavsiyalarini qilibsiz, ko'zingizda yaxshilanish ketayotgan ekan. Juda ham yaxshi. Ota-onalari ham xursand bo'lsa kerak, lekin shifokorlarimiz aytganlarini doimiy qunt bilan bajargan bolalarimiz mana shunday kulib turganlari endi ko'zlariga kulgi yugurdi, ko'z tegmasin, hammasi yaxshi bo'ladi, to'g'rimi? Bilasizmi, men hozir aytmoqchi edim, Mustafodan so'rashdan oldin sizdan bu bolaga ham mashq, mana hozir
ko'z mashqlari haqida gapirib berdilar. Bunday bemorlarga bu bola ham ko'z mashqlarini bajardimi? O'zi tavsiya qilasizmi? Shu haqda qisqacha siz ham. Bu bola necha marta bajardi? Aynan shu bola haqida gapirayotganimizdan holimizga to'la qonli. Ya'ni konservativ davoda bu o'tirishdan tashqari yana nimalarni bajarganini aytib bersangiz. Albatta, konservativ davoga qo'shimcha bu muntazam ravishda ko'zoynaklar taqish buyurilgan. Bundan tashqari trenajyor tirqishli achkilar buyurilgan, buyurganmiz. Bu tirqishli achkilar ko'zoynaklar ko'rish bo'yi etgan akkomodatsiya mushagini spazmlarini yechishga yordam beradi. Ya'ni ko'zi o'sha nurini bir joyga jamlaydigan mushakni, to'g'rimi, moslashtirishga, mushakni moslashishiga yordam beradi va har xil spazmlarni yechishga yordam beradi. Bundan tashqari ko'z tavsiya etilgan ko'z mashqlarini bajardilar bir kunda 2-3 martadan. Shu bilan yaxshi ijobiy natija. Endi sekin-asta, demak, ko'zoynaklarda, trenajyor ko'zoynaklar haqida bizga tushuntirib bersangiz, bu yerga bekorga olib chiqmadik menimcha. Shu haqda gaplashsak. Linza va ko'zoynaklar haqida qisqacha gaplashamiz endi. Kelinglar. Miopiyani rahmat bo'lam. Miopiyani korreksiya qilishda 2 xil yo'li bor. Bu kontakt korreksiya va ko'zoynaklar. Kontakt korreksiya bu linzalar bo'lib, ko'zni bevosita shoh pardasiga tegib, ko'zoynaklarni vazifasini bajarib beradi. Buni eng qulay taraflari shundaki, bolaga 6 yoshdan tavsiya qilinadi. Bundan tashqari ko'pchilik bolalarimiz o'sish davrida, o'smirlik davrida ko'zoynaklar taqishdan uyalishadi. Bu birinchi plusi, ikkinchi plusi kontakt linzalar bilan bemalol bolani yugurishi, ko'zoynaklarni sindirib qo'yish xavfi, hayot tarzi, hayot sifati yaxshiroq bo'ladi ko'zoynaklardan ko'ra. Endi buni o'ziga yarasha minus taraflari ham bor. Albatta, kontaktli linzalarni qo'llanayotgan paytida birinchi o'rinda gigiyenaga rioya qilish kerak. Bolalarimiz bu gigiyenaga rioya qilishi juda ham qiyinroq. Shuning uchun juda ham ko'p bolalarga tavsiya qila olmaymiz bu narsani. Albatta, agar onasi kattalarni nazorat ostida bu narsa bajarilgan bo'lsa, bu juda ham yaxshi bo'lardi. Ikkinchidan, kontakt linzalarni yechayotgan paytda shoh pardani har xil jarohatlarga olib kelishi mumkin. Shu uchun ham ko'proq biz tinchgina ko'zoynaklar taqqani ma'qul deb aytamiz bolalarga. Hozir ruxsat bersangiz, men qo'shimcha qilmoqchiman. 1 minut hozir shuni qabul etdiki, dunyo hamjamiyatida skleralli linza degan yangi termin paydo bo'lyapti. Bu skleralli linzalar shunaqaki, bemor yoki o'sha bolacha uzoqda yaxshi ko'ra olmagan, ko'rishda muammo bo'lgan bolalarga kechqurun uxlashdan oldin taqiladi. Uxlashdan oldin taqiladi. Qattiq linzalar hisoblanadi. Bola masalan 10 soat, 12 soat, 13 soat ushlasa, uxlasa, o'sha linza ko'zda turadi. Ertalab turib, o'sha linzani ko'zdan yechiladi. O'sha linzadan keyin bemor 12-16 soat 100% ko'rishini ko'rib yuradi deyman. Ya'ni tungi uyqu, tungi vaqtida taqiladigan bolani ko'zini davolaydi. Linzalar rivojlanmoqda. Ha. Hozir mana shu rasmda shunday linzalar haqida gap ketmoqdami? Rasmdagi linzalarda haqida? Yo'q. Bu boshqacharoq turdi-da. Bu oddiy linzalar haqida rasmida. O'rta keratologik linzalar asosan eng yordam beradigan jihati bu o'smirlik davrida miopiyani progressirovaniyasini, rivojlanib ketishini to'xtatib beradi. Demak, o'smirlik davridagi bolalarga ko'proq juda ham yaxshi rezultatlar beradi. Keyin bilasizmi, shunday savol bor, hamma linzalar ham ko'zoynakni o'rnini bosa oladimi degan bir savol bor. Ko'zoynakni o'rnini bosadi linzalar, albatta. Albatta. Endi bo'lsa ikkinchi savol. Ko'zoynaklarni biz shunchalik ko'zni ko'rishni yengillashtirish uchun beramizmi yo hozir linzalarni kechki uyqu davrida davolaydi ham dedingiz. Ko'zoynaklarchi, ular ham davolash xususiyatiga egami? Chunki bolalarda aytdingiz bo'yi iloji boricha ko'zoynak taqqani ma'qul, chunki ko'zni jarohatlanishi mumkin deb. Ularning tafovuti qanday? Ko'zoynaklar albatta, ko'zoynaklar ham linzalar ham ko'zni yetishmagan kuchini yordamchi qilib hisoblanadi. Ko'zga yetishmagan joyini biz ko'zoynaklar bilan yoki linzalar bilan to'ldiramiz. Shunda ko'z 100% ko'rishga erishadi. O'sayotgan bolani ko'zini 100% ko'rishi, yaxshi ko'rib rivojlanishi bu juda ham muhim hisoblanadi. Rahmat.
studiyamizda savol bor. Qo'ng'iroq bor. Shu qo'ng'iroqqa menimcha bir muxlisimiz ulandilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz sizni eshityapmiz. Bizni eshityapsizmi? Assalomu alaykum. Ulanmadi shekilli. Hozir qayta qo'ng'iroq bo'lib qolar. Demak, hozir alo, assalomu alaykum. Bizni eshityapsizmi? Assalomu alaykum. Siz jonli efirda, siz bizga studiyaga qo'ng'iroq qilib tushdingiz. Bizni eshityapsizmi? Hurmatli muxlisimiz. Aloqa uzildi shekilli. Hozir yana kutib qolamiz, balkim qayta ulanib qolarlar. Ungacha savolimizni, muhokamamizni davom ettirsak, to'g'rimi? Sizda savol bor? Hozir biz aytdik, linzani 6 yoshdan taqish mumkin, undan kichkina bolaga ko'zoynak dedik, lekin bir ko'zoynakni ham taqishda bolada qanaqadir bir qo'rquv yoki boshqa chiqib ketganda, mana o'sha o'zimizni yoshligimizni ham eslasak, yosh bolalar ko'zoynak taqqandan keyin kimdir uni bir hazil qilishi mumkin, azgina tana qilishi mumkin, masxara qiladi, o'rtoqlar, tengdoshlar ustidan kuladi. Bo'lardi-da. Mana o'zi mana shunaqa bolalar uchun juda ham ajoyib yechim linza, mana tushunishim bo'yicha. Mana 6-7 yoshdan dedinglar va bunga qanaqa qarshi ko'rsatmalar bor linza taqishga? Yana bir savolim, masalan bizda hozirgi kunda juda sportga katta e'tibor berilyapti-da, yosh avlodimiz, mana shaxsan o'zim ham farzandlarim sport bilan shug'ullanishiga turtki bo'laman, har doim tavsiya qilaman. Mana sport bilan shug'ullanish uchun qanday linzalardan foydalanish mumkin? Agar mumkin bo'lsa, yoki ko'zoynak ma'qulmi? Albatta, sport bilan shug'ullanadigan bolalarga ko'zoynaklardan ko'ra linza, kontaktli linzalar taqqani ma'qul. Yana aytib o'taman, faqat bitta sharti bilan gigiyena qoidalari va ko'z shoh pardasini shikastlamaslik, ehtiyotkorlik bilan foydalansa bo'ladi. Agar ruxsat bersangiz, Farhodaga qo'shimcha qilib ketmoqchiman bu yerda. Bunda sport turini tanlashga ham bog'liq. Ba'zi bir sport turlari borki, unda umuman ko'zoynak ochki taqadigan bemorlarimizga hech qachon tavsiya qilinmaydi. Ba'zi birlarga yengil turlar, masalan, stol tennis, yengil tennislar bemalol ko'zoynak yoki ochkidan foydalangan holda. Qaysilar bilan shug'ullanish tavsiya etilmaydi? Masalan, og'ir, masalan, boks bilan shug'ullanish yoki og'ir atletika bilan shug'ullanish yoki kurash bilan shug'ullanish, karate bilan shug'ullanish, organizmda zo'riqishga sabab bo'ladigan sport bilan shug'ullanish ko'p holatlarda tavsiya qilinmaydi. Katta rahmat va endi shu miopiya bo'yicha xulosa qilsak-da, shu muammo bo'yicha buni oldini olish, mana davolash o'zingizning tavsiyalaringiz qanday tavsiyalar bergan bo'ladingiz? Bizni kuzatib turayotgan muxlislarimizga har bir kasallikni oldini olish bo'yicha yoki erta aniqlash va to'g'ri yo'naltirish bo'yicha shifokorlar bilan qanday hamkorlik qilishlari bo'yicha chuqurroq ma'lumot bersangiz va ular albatta ishonamiz, har doim biz bizning dasturimizda daftar bilan ruchka bilan yozib olishga tayyor bizni kuzatib turibdilar. Albatta, Sevara opa aytmoqchi edim, chunki har bitta kasallikni kasallik rivojlanishidan oldin aniqlagan ma'qulroq bo'ladi, chunki yana biz o'sha ota-onalarimizga murojaat qilmoqchimiz. Ota-onalari farzandlariga qaragan paytda o'sha ba'zi bir o'yinchoqlar bergan payt ko'rishga qiynalganini yoki ko'zini qisganini ko'rishayotgan bo'lsa yoki ma'lum bir ko'rish o'tkirligini pasayishi, ba'zi bir holatlarda shunaqa holat bo'ladiki, ota-ona beitborsizlik oqibatida bola maktabga borgan paytda aniqlanadi ko'rish o'tkirligi pastligi. Lekin vaholanki, o'sha paytda bola 6-7 yoshga kirib qolgan, ko'rish o'tkirligi o'zi statsionar davolashga muhtoj bo'lib kelgan bo'ladi. Shuning uchun biz ota-onalarga murojaat qilmoqchimizki, o'sha yuqorida sanab o'tilgan belgilari kuzatilsa, oftalmologga murojaat qilishlari kerak bo'lsa, o'sha ochki yoki ko'zoynaklar bilan o'sha miopiyani yoki gipermetropiyani o'sib ketishini oldini olishga, rivojlanishiga turtki bo'lib hisoblanadi. Katta rahmat, katta rahmat. Mayli desangiz, hozir bitta qo'shimcha qilaman. Bularni mavzuni boshida aytganlardek, muxlislarimiz uchun juda ham dolzarb, shifokor sifatida fikringizga qo'shilgan holda, albatta, agar qarindosh urug'lik nikoh qilmoqchi bo'lsangiz, ko'z kasalliklari bo'yicha to'laqonli tekshiruvdan o'ting. Chunki bizning mana mutaxassislarimiz mavzuni boshidayoq aytdilar. Ota-onada bo'lsa, ikkidan bir farzandingizda miopiya kuzatilishi mumkin. Shunday holatni oldini olish uchun bizni shifokorlarimizni tavsiyalari bilan birga. Albatta, nikohlanuvchi
larni tibbiy ko'rik o'tish jarayonida albatta oftalmolog ko'rigidan o'tishni tavsiya qilib qolamiz. Katta rahmat. Hozir bizda qisqacha tanaffus e'lonlar vaqti. Rahmat. Qo'shimcha qildim. Efirda xasta bo'lmang dasturi davom etmoqda. Eslatib o'tamiz, bugungi mavzuimiz ko'z kasalliklarini oldini olishga bag'ishlangan va biz mavzuni davom etamiz. Albatta, keling endi ko'z jarohatlari to'g'risida gaplashaylik. Otabek Soxovich, shohxonaga mana shu kelayotgan bemorlar misolida oladigan bo'lsak, ko'proq qanday jarohatlar bilan qay vaqtda o'z vaqtida murojaat qilinadimi? Shu to'g'risida bizga bir ma'lumot bersangizda va bu mavzuni azgina yoritsak. Albatta, men birinchi o'rinda sizni tanishtiruv bilan boshlamoqchiman. Bizani yuqorida aytib o'tganimdek, shifoxonamizda vrachlar kasbiy malaka oshirish markazi, oftalmologiya kafedrasi bizani shifoxonamizda joylashgan. U yerda O'zbekiston qahramoni Xolidbek Komilov boshchiligida oftalmolog, fan doktor olimlar biz bilan birga ishlashadi. Men bularni tanishtirmoqchi edim. Ular bilan birga ishlaydigan Laylo Maqsudovna, tibbiyot fanlari doktori, ular ham oftalmotravmatolog hisoblanadilar. O'sha ko'zni jarohatlarini bir turi bo'lgan kuyish kasalliklari bilan shug'ullanadilar va Azbek Xudoyberdiyev, bular o'sha Toshkent vrachlar kasbiy malaka oshirish markazining tayanch doktoranti. Hozirgi paytda o'z ilmiy ishlarini bilib, yaqin orada ular ham o'sha ilmiy salohiyatlari bo'yicha ishlarni yakunlash arafasida turibdilar. Men ko'z jarohatlari bo'yicha aytib o'tmoqchiman. Respublika ko'z kasalliklari 1967-yildan boshlab ko'z jarohatlari bo'yicha respublika aholisiga ixtisoslashtirilgan tibbiy yordam ko'rsatadigan muassasa hisoblanadi. Bizani muassasamizda har xil ko'z jarohatlari, masalan, jarohatlar bo'yicha mana so'nggi yillarda yana bir narsani aytib o'tishim kerakki, sanoat rivojlandi, ishlab chiqarish rivojlandi, boshqa bir qancha sohalarning rivojlanishi bilan birgalikda ko'z jarohatlarining statistika bo'yicha ko'payishi olib keldi bu. O'sha bo'yicha aytishim kerakki, bir kunda shifoxona bo'yicha ambulator sharoitda 20-30 ga yaqin bir dijursan o'zida ambulator ravishda murojaati va statsionar yordamga, jarrohlik yordamiga muhtoj bo'lgan 5ta 6ta tez yordam bo'yicha operatsiyalar o'tkazildi. Ya'ni ehtiyotsizlik oqibati bu eng nozik bo'lgan ko'z a'zosini jarohatlari ko'paymoqda, to'g'rimi? Albatta. Aha, buni sabablari? Buni sabablari yana bitta narsani aytishim kerak, sabablardan bittasi ko'zni o'sha ma'lum bir stanoklarda ishlashda yoki har xil ishlab chiqarishlarda ishlatiladigan oddiy himoya vositasi achkidan foydalanmaslik oqibatida yuqoridagi holatda yoki bolgarkalarni noto'g'ri foydalanishda mana shu narsalar, jarohatlar ko'payib kelmoqda. Yana bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Xo'p, albatta. Gaplaringa bizani o'z umumiy ishimizni ertalabki konferensiya, ertalabki konsiliumdan boshlanadi. Ya'ni sutka mobaynida tez yordam bilan tushgan bemorlar tahlili. Ya'ni bu bemorlar asosiy foizi jarohat bilan tushadi. Kuyish bo'lsin, travma bo'lsin, lokoman o'tkir xuruji bo'lsin va hokazo, albatta bu bemorlar bizda ertalabki professor Xalibek Muhammadjanov boshchiligidagi konferensiyada, ya'ni o'sha tahlil bilan muhokamada boshlanadi va bu bemorlarga malakaviy yordam berilganligi, qanday taktika yo'l tutilganligi, qanday davolash muolajalari, qanday xirurgik muolajalar qilinganligi bilan boshlan tahlil qilinadi. Va Otabek Sakichi gaplaringizni qo'shimcha qilgan holda bizni bolnitsamiz kun mobaynida, ya'ni круглосуточный ishlaydi. Bayram, dam olish, 24/7 deydi-ku, shunaqa ishlaymiz va xalq xizmatida bo'lamiz. Yana shu joyda bir savol bermoqchi edim. Mana aytaylik, bir shoshilinch holat yuz berdi, ko'zga jarohat yetdi. Tez tibbiy yordamni biz chaqirdik, lekin u kelgunicha, uni maxsus shifoxonaga olib borgunigacha vaqt kerak. Shuning uchun qanday muolajalarni o'zimiz muxlislarimizga aytishimiz mumkinki, o'zlari uy sharoitida bajarib turishlari mumkin. Endi agar men gapiradigan bo'lsam, bu savolingizga javob o'zi bunday yordam ko'rsatish ikki shifokorlar bunday ikkita guruhga bo'linadi. Birinchi guruh shifokorlari poliklinika oftalmologlaridan tashqari
невропатолог болады, терапевт болады, стоматолог болады ма, яки болмасам да УАШ болады ма, умумий амалия шифокори болады ма, улар өзлигиси маликавий ёрдам көрсата біла олиди. Ikkinchi guruh oftalmologlari, bu bizani Respublika ko'z kasalliklari shifoxonasida joylashgan oftalmologlar va oftalmojarrohlar, ya'ni malakaviy yordamga. Masalan, agar o'sha kuyishni oladigan bo'lsak, kuyishda albatta birinchi yordam ko'rsatiladi. Qancha erta, qancha malakaviy yordam ko'rsatadigan bo'lsak, mana shuncha biz bemor ko'zni saqlab qolamiz. Ya'ni saqlab qolish darajasi yuqori bo'ladi. Bu albatta nimadan boshlanadi? Mana muxlislarimiz uy sharoitida oddiygina qilib birinchi yordam sifatida tibbiyot malakasiga ega bo'lmagan odam yordam ko'rsatishi mumkinmi? Masalan, aytaylik yuvish bo'lishi mumkin yoki bir qanday choralarni masalan biz aytsak ma'qul bo'ladi, shuni keyinlarigacha qilib tursalar balkim bir yengillik qandaydir hissini beradimi, shu nima qilsak bo'ladi? Tibbiy yordam chaqirish kerakmi, o'zlari borishlari kerakmi? Tez tibbiy yordamni chaqirdik yoki o'zlari bormoqchilar, lekin shu holat yuz berdi, qanaqa birinchi yordam masalan bir bog'lov qilish kerakmi yoki yuvish kerakmi, uy sharoitida nima qilishimiz mumkin? Endi qarang, mana masalan agar yana shu kuyish misolida oladigan bo'lsa, kuyish bu stress organizm uchun, bu juda katta stress hisoblanadi. Ko'zniki bo'ladi, umumiy qanaqa organizmniki bo'ladi, shunday bu bemorlarni oldin tinchlantiramiz, ya'ni valerianka tabletkalarimi yoki masalan karvalol tabletka tinchlantiruvchi umumiy vositalardan foydalanamiz va albatta tez yordam kelguncha biz birinchi qiladigan ishimiz bu yuvish. Yuvish, yuvish va yuvish. Ya'ni qancha erta, qancha vaqtli yuvadigan bo'lsak, keyin yuvish ham o'zini taktikasi bor, o'zini tartibi bor, sxemasi bor. Sxemasi masalan, kamida 15 minutdan 20 minutgacha bo'lgan muddatda iliq oq va suvda bemor boshini engashtirgan holda qovoqlarini barmoqlar bilan, endi u sharoitda faqat barmoqlar bilan ocha olamiz, ya'ni yuqori va pastki barmoqlar bilan yuqori va pastki qovoqlarni ochganimizda o'sha qovoqlarning orasidagi bo'lgan agar yot modda kirgan bo'lsa yoki masalan qanaqadir zarracha kukunli kirgan bo'lsa, o'shularni именно qovoqlarni qayilgan holda yaxshilab yuvishimiz kerak. Yuvishi bo'lishi mumkin oddiy qovoq suvda yuvamizmi? Da, oddiy qovoq suvda endi bo'lishi mumkin. Sovuq yoki issiq? Yo'q, iliq suvda yuviladi. Albatta, shpritz bo'lishi kerak. Ninasi bo'lishi kerak. Tashqi burchakning ichki burchagiga qarab napor ostida yuviladi yoki bo'lmasam oddiy o'zimizning grushalarimiz bor. Kichkina grushalarga suv to'ldiramiz, iliq suv to'ldirib, ya'ni pod naporim yuviladi. Ya'ni ninasi shpritz yoki balonda aytganingizdek, rezina balonchikda kimdir yordam berib yuvish kerak. O'zi bo'lsa suvga engashib, siz aytganingizdek qovoqlarni ochib suv bilan chayish kerak. Chayib turish kerak. Endi kuyish degandachi, hozir aytganingizdek nima qandaydir rastvor bo'lishi mumkin, dori vositasi bo'lishi mumkin yoki issiq qaynoq suv bo'lishi mumkin yoki qandaydir kimyoviy vosita bilan kuyish mumkin. Hammasida ham bir xil faqat suv bilan chayish kerak. Yo'q, endi qarang, agar o'zi kuyishlarga keladigan bo'lsak, kuyishlar o'zi termik, termokimyoviy, elektromagnit nurlari bilan va kombinirlashgan kuyishlarga bo'linadi. Eng mana hozir bizda juda ham modniy bo'lgan ximik o'zining turi bor, kislotali hamda ishqoriy. Juda moda bo'lgan kle, superkle, azilit moddalari, feri moddalari, yoki bo'lmasa mana uyni tozalaydigan vositalar, kanalizatsiyalarda o'shanaqalar tozalaydigan moddalar, ana o'shlar. I yana bitta shuni aytmoqchi edimki, bizani yosh onaxonlarimiz, yosh onalarimiz shunga bee'tibor bo'lishmasin. Chunki asosiy yosh bolalar bilan kelishadi, o'ynadi, ochvordi, sevvordi va u o'z navbatda og'ir, yengil darajadan og'ir ko'z yo'qotish holatlarigacha olib kelyapti. Agar ruxsat bersangiz, men qo'shimcha qilmoqchi edim. Albatta. Bu bo'yicha yana shunaqa bo'libdiki, oxirgi paytlarda O'zbekistonimizda kosmetologiya kasbi juda ham rivojlandi. Tibbiy bilimi bor odam ham kosmetolog, yo'q odam ham kosmetolog. Mana shu kosmetologlar orasida kipri ayollarda kipri ekish jarayoni juda ham ko'paygan. Kipri ulash jarayoni bo'lgan, o'sha kipri ulashda ham kimyoviy kuyish natijasi oxirgi vaqtda
fikri yo'llashda o'sha kilelardan noto'g'ri foydalanish oqibatida bemorlarimizda juda ham ko'p kuyish kasalliklari bilan shifoxonamizga murojaat qilyapti. Bilasizmi, shu yerda aytib o'tmoqchi edim. Shu kuyishlar deganimizda mayli kley to'kilibdi, artdi, yuvdi, ketdi deb. Lekin bularni shunday og'ir asorat keltirishi mumkinki, sizlarni statsionarlarda ham maxsus davo olish kerak bo'ladi, to'g'rimi? Qanday asoratlari bo'lishi mumkin va statsionar sharoitda shifoxonada Islom klinik shifoxonada qanday davolarni o'tishlari kerak bo'ladi? Endi bunday bemorlar asosan birinchi darajali kuyishlarda biz faqat ambulator ravishda davolanamiz. Ya'ni bunday bemorlarga qanday dezinfeksion kaptlar beriladi yoki masalan regeneratsiyani kuchaytiruvchi tomchi malhamlar beriladi va bu bunday bemorlar asosan dispanser nazoratida bo'lishadi. Bo'ldi. Qolgan ikkinchi va yuqori daraja va ikkinchi va undan yuqori darajali unda ular gospitalizatsiya qilinadi. Bizning shifoxonada bunday bemorlarga zudlik bilan yordam ko'rsatiladi. Atiladi va bular tez yordam bilan yotqizilib, kerakli muolajalar qilinadi. Albatta, bularga faqatgina konservativ davo, ya'ni umumiy va mahalliy davo choralari ko'riladi va ma'lum vaqtdan keyin, ya'ni 1-1.5 yildan keyin og'irlik darajasiga qarab, balki qanaqadir keratoplastika yoki masalan qanaqadir plastik jarrohlik muolajalari o'sha planli ravishda tavsiya beriladi. Shu o'rinda savolingiz bormi sizni? Ha, juda ham ko'p savollar kelib turibdi. Bizdan mana navbatdagi, albatta, navbatdagi savol menda astigmatik miopiyani 5-chi darajasi aniqlangan, operatsiyasiz davolash mumkinmi degan savolni jo'natibdilar. Endi bularni yoshlari ko'rsatilmagan ekan, shu to'g'risida qisqacha. Endi astigmatizm bu o'zi tug'ma nuqson hisoblanadi. Endi biza davolanishi kerak yoki davolanishi shart deyolmaymiz. Chunki bunday bemorlar doimiy ko'z shifokori nazoratida bo'lishadi. Bular doimiy, ya'ni ko'zi vitaminoterapiya, ya'ni ko'zi quvvatlantiruvchi dori-darmonlar bilan va asosiy eng anaqasi bu ko'zoynak taqish. Ko'zoynak taqish ham bu davolanishi eng birinchi va eng asosiy turiga hisob kiritiladi. Yana bir mehmonimiz. Albatta, shu mehmonimizga ham o'zingiz to'g'risizda biroz ma'lumot bersangiz, necha yildan beri bu shifoxonada ishlaysiz, faoliyatingizni qanchadan beri davom etyapsiz? Bizga qisqacha ma'lumot bersangiz. Men shu tibbiyot xodimlarining kasbiy malakasini rivojlantirish markazi oftalmologiya kafedrasida hozircha tayanch doktoranturani 3-chi yilida faoliyat olib bormoqdaman. Bizning kafedramiz joylashgan Respublika ko'z kasalliklari klinik shifoxonasi respublikadagi jarohatlarga eng mukammal yordam ko'rsatiladigan tibbiy muassasalardan bittasi hisoblanadi. Biz o'sha muassasada jarohatlar bilan murojaat qiladigan bemorlarga ancha paytlardan beri yordam ko'rsatib kelamiz. Meni o'zim 7 yildan buyon o'sha muassasada faoliyat olib boraman. Demak, siz har qanday jarohatlar bilan faoliyatingiz davomida to'qnash kelgansiz. Shunday. Juda ham ko'pchilik bemorlarga shifo ulashgansiz. Shunday. Farhodaga yana qo'shimcha qilmoqchiman. Bularni hozirgi vaqtda olib boradigan ilmiy ishlari ham o'sha ko'z jarohatlari bilan bevosita bog'liq bo'lib hisoblanadi. Ha, rahmat. Demak, bular ko'p jarohatlarni, kuyishlar haqida gaplashdik va ko'z jarohatlari. Va hozir hozir shunday savollarimiz borki, ya'ni shu ko'z jarohatlarini kelib chiqishida boy aytdilarki, turli xil o'sha asboblarni ko'zga tushib jarohatlanishi va hokazo xavfsizlik ochkilarini taqmasligi, ko'zoynaklarni taqmasligi deb sababini bildirdilar. Endi hozirgi paytda shu qaysi kasb egalari ko'proq ko'z jarohatiga nima deydi, moyilligi ko'proq bo'ladi yoki qaysi yoshda ko'proq bunday jarohatlar uchraydi va shu jarohatlarni oldini olish uchun qanday tavsiyalar berasiz? Shu haqda bilmoqchi edim fikringizni. Otabek Isakovich aytib o'tganlaridek, bizning shifoxonamizda kun-tun navbatchilik bo'lganligi sababli jarohatlar bilan juda ko'plab bemorlar murojaat qilishadi. Bularning ichida asosan mehnatga layoqatli yoshdagilar, ya'ni 19 yoshdan 40 yoshdagilarning orasida juda ko'plab uchrashi bizani ilmiy tadqiqotlarimizda aniqlik kiritildi. Endi ularning ichida aynan qaysi ish jarayonida shu jarohatlarni ko'plab kuzatilishini biz tekshirib chiqqanimizda
aholini tilida bolgarka deb aytiladigan burchak silliqlash mashinasini ishlatayotgan paytda ko'plab ko'zga yot jismlarni tushishini aniqladik. Bunda asosiy sabab qilib ularni himoya ko'z oynakini taqmasliklarini aytib o'tishdi. Himoya ko'z oynakini taqmasliklariga sabab sifatida uning oynasini tez qirilib ketishi yoki tez terlab ketishi, tez sinib qolishini yoki shoshgandan taqmaganliklarini ham aytib o'tishdi. Endi hozirgi kunda tibbiyot rivojlanmoqda, shu bilan birga sanoat ham rivojlanib, o'sha oynalar qirilib ketmaydigan, terlab ketmaydigan qilib ham ishlab chiqarilmoqda. Bunga misol sifatida polikarbonat oynadan tayyorlangan himoya ko'z oynaklarini misol qilib aytishimiz mumkin. Aynan o'sha bolgarka apparatida ishlaydigan mutaxassislarimizga biz tavsiya qilib o'tamizki, polikarbonat oynadan tayyorlangan himoya ko'z oynaklaridan foydalanishsa ko'zlarini o'sha yod jismdan ko'proq himoya qilgan bo'lishadi. Bu ularning o'zi uchun ham juda ham muhim. Chunki biz tilaymizki, hamma ko'z, hamma inson sog'lom ko'zlar bilan bu dunyoni ravshan ko'rib yurishini tilaymiz. Katta rahmat. Katta rahmat. Bu kattalarda bo'lgan tavsiya bo'lsa, bolalarga bo'ladigan tavsiyalarimiz, ota-onalar doimiy bolalaringizga ehtiyotkor bo'ling. Turli xil mana Laylo opamiz aytganlaridek, onalarimizga turli xil xavfli vosita eritmalarni yuqoriroqqa olib qo'ying, o'zingiz ham himoyalaning. Juda ham bugun dolzarb mavzular ko'tarildi, juda ham ko'p ma'lumotlar berdingiz. Azizlar, albatta, ajoyib ko'rsatuv, juda ko'p ma'lumot oldik va muxlislar savollariga javob oldilar degan umiddamiz. Bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Bugungi dasturimizda Respublika ko'z kasalliklari klinik shifoxonasi yetakchi mutaxassislari qatnashdi. Ularni taklif qilamiz. Albatta. Ularga o'z minnatdorchiligimizni. Siz bilan kelasi dasturda ko'rishamiz degan umiddaman. Albatta, bu Respublika ko'z kasalliklari klinik shifoxonasi yetakchi mutaxassislariga minnatdorchilik bildirgan holda barcha muxlislarimizdan kelib tushgan savollarni va shu savollarni ulgurmaganimizni albatta Telegram chatidan va boshqa ko'rsatuvlarda maxsus mutaxassislar orqali yetkazamiz degan umiddamiz. Biz bugungi ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetganini e'lon qildik va siz bilan kelasi hafta yana yangi mavzularni yoritish uchun, yangi kasalliklar bilan ma'lumot bo'lishish uchun sizlar bilan yana ko'rishib qolamiz degan umiddamiz va barchangiz o'zingizni, oilangizni, salomatligini saqlang va hech ham xasta bo'lmang deb qolamiz. Rahmat.